إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها وأنت وليها ومولاها. Bugungi inshaalloh o'rganadigan yana bir yulduzimiz Nabiy alayhissalotu vassalom qoldirgan ortlarida boshqa ummatlar uchun ibrat bo'lib ketgan yana bir ulug'imiz, azizimiz bu Umoma ibn al-Husayl radhiyallohu anhu. Umoma ibn al-Husayl radhiyallohu anhu. Umoma ibn al-Husayl radhiyallohu anhu Bani Hanifa qabilasidan edi. Bani Hanifa o'tgan suhbatlarimizda ham o'tdik. Kim edi? Nabiy alayhissalotu vassalom vafotlaridan keyin birinchi bo'lib dindan qayta boshlagan qavm edi. Madinaning sharqida Yamoma degan tarafda yashaydigan bir qabila. Yamoba bilan Najd bir yer. Yamoba bilan Najd bir yer. Umumiy qilib Yamoma deyiladi, xosdan Najd deyiladi. Sumama ibn Usol radhiyallohu anhu ana shu Yamoma qabilasining sardorlaridan, ana shu qabilaning raislaridan edilar. Nabiy alayhissalotu vassalom hijratning 6-yi yili o'tgan suhbatlarimizda hammani aytdik, podshohlarga turli xil yer yuzidagi katta podshoh, rais darga islom dinini yetkazish uchun maktublar yuborar edilar. O'zlariga yetib bormagan joylarga maktublar yetkazar edilar. Shu o'rinda bir qo'shimiz kerakki, islom dini bu qabilaviy din emas. Islom dini bu milliy din emas. Balki islom dini olamiy din, ya'ni xalqaro din. Ba'zilar o'sha islom dinini millatga xoslab qo'yadi. Ya'ni bu arablarning dini. Yo'q, unday emas. Islom dini bu olamiy din. Islom dini xalqaro din. Ya'ni jinsidan qat'iy nazar, millatidan qat'iy nazar, qayerda yashashi, betining lavni, terisining rangiga qarab tanlanadigan din emas. Balki yer yuzida insoniyat borki, u unga islom dinini e'tirof qilishi, unga iymon keltirishi farzdir. Shuning uchun Nabiy alayhissalotu vassalom o'zlari yetib borolmagan joylarga maktublar jo'natar edilar. Maktublarni ham bitta elchi bilan jo'natardilar. Agar o'sha qavm, o'sha davlat, o'sha borgan yeri islom dinini qabul qilsa, haligi rasul, haligi elchi o'sha yerda qolib dinni o'rgatib keladi. Nabiy alayhissalotu vassalom maktublar jo'natganlar. Va maktub yuboruvchi, olib boruvchi elchini orqasidan yana sahobalar jo'natganlar. Ki nima uchun? O'sha dindagi, islom dinidagi yangi ta'limotlarni, yangi ahkomlarni ular yetkazib borardi, o'rganib borardi. Inshaalloh buni yaxshi niyatda saqlaydiki, kelasi suhbatlarimiz uchun juda ham muhim. Aqida masalasida o'tamiz hali islom dinining umum din ekanligi, umumiy din ekanligi. Va islom dinini yetib borishligi bitta kishi orqasidan bo'lmagan, balki jamoat orqasidan bo'lgan. Tushundingizmi? Buni inshaalloh o'rnida yana batafsil gaplashamiz. Ana o'sha arab diyorida, arab yarim orolida katta bir qabila bo'lib bir tizimga tushgan qabila bu shu Banu Hanifa qabilasi edi. Uning raisi esa uning kattasi Sumoma ibn Husayl radhiyallohu anhu. Nabiy alayhissalotu vassalomning xabarlari, u zotning maktublari unga ham yetib bordi. Chunki Nabiy alayhissalotu vassalom yashagan davrni hozirgidek davr deb qarashimiz noto'g'ri, ya'ni Saudiya diyoriku. Nima uchun Rasululloh unga maktub yo'llaganlar, ular bir qabila emasmi? Yo'q, yo'q, unday emas. Unday emas. Makka va uning atrofidagilar bir-birini taniydigan bir qabilalar edi. Quraysh ulardan bittasi edi. Undan boshqa yana qabilalar bir-birini taniganlar shu. Lekin bu yo tarafda alohida bir katta qabila bor edi. Nima? Hozirgi gaplashayotganimiz bu Banu Hanifa qabilasi. Banu Hanifa qabilasini Quraysh Makka atrofidagi qabilalar uchun muhim tutgan strategik iqtisodiy o'rni bor. Buni hozir shu haqida gaplashamiz. Sumoma ibn Usolga Nabiy alayhissalotu vassalomning da'vatlari yetib borgandan keyin u kishi buni tan olmadi. Balki kibr, g'urur bilan o'qib ham o'tirmadi, bir chekka uloqdi. Qaytanga qattiq Nabiy alayhissalotu vassalomga hiqd va hasad qila boshladi. Kim bo'libdi bu?
Məkkədən çıxıb Mədinəyə köçüb, mənə bir məktub yuvaradı ki, mənə özünün dinini davam edir. Yox, mən barıb ona özüm tinçiklik eləməndir, əzmi qarar deyən kişilərdən. Nəbi Aleyhisselatü Vesselamın da bir fırsat bəsəyib, Nəbi Aleyhisselatü Vesselamın sahabələrə bir qaflətdə qasılayıb, o barıb Nəbi Aleyhisselatü Vesselamın öldürüb kəsə. Ənə şimdə əzmi qararda yürgən bir kişiydi. Ləkin, atrofdan haqli gaplar eshitdi. Uning sahobalar uning uchun jonlarini tikib yuborgan kishilar. Bu yo'lda har qanday narsaga qodir kishilar deb eshitgandan keyin bu fikrdan qaytdi. Nabiy alayhisolatu vasallamni qatl qilish fikridan qaytdi. Lekin ichidagi g'azabi, ichidagi kek adovati tinchladi. Shu bilan Nabiy alayhisolatu vasallamga borib yetolmasa ham, lekin Nabiy alayhisolatu vasallamning sahobalarini u yerdan bu yerdan tutib kelib qatl qiladigan odat chiqardi. Demak, Nabi Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerini korgan yerde, üçlegen, kadir korgan yerde katırdılar. Bunun için Nabi Aleyhisselatü Vesselam çok gazaplandılar, çok cahilleri çıktı. Çünkü aldı turgan saftaşları başkalarını Arap dilinde gıyla deydi, gıyleten, katalahu gıyleten. Yani arkadan kere bıçak vuruşu gıyla deydi. Cengde doğrudan doğrulmaz, belki arttan kere bıçak vuruşu gıyleten deydi. Ana shunday ortdan kelib pichoq urish odatini chiqargan. Sumoma ibn Asal va uning qavmi. Kunlarning bir kuni Sumoma ibn Asal umra qilishlikni niyat qildi. Xabarimiz bor jahiliyat paytida ham Quraysh nima qilardi? Quraysh va boshqa qabilalar haj qilishardi va nima qilishardi? Umra qilishardi. Lekin o'zlariga xos umra jahiliyatdagi bo'lgan tarqalgan do'stlar. Ana shunday umra qilishlik uchun yo'lga chiqqanda Allohning tavfiqi bilan ular Nabi Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerden bir tüldesine uçrak kaldı. Nabi Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleri Medine etrafını kezip hasbarlık kılıp yükseldi. Tam ki Medine'ye mumun Müslüman bulmayan bir kişi, iman niyetli kişi kirmesindeki için hasbarlık kılıp yükseldi. Ana şimdi kullarının biri de Sumaba İbni Usal ana şimdi bir hasbarlar, hasban sahabeler kuluyla düşük kaldı. Bir rağıt gelişti de Masjid Nabaviyning to'sinlaridan bir to'sinni oldiga bog'lab qo'yishdi. Ular bilishmasdi kimligini. Sumoma ibn Asal bu musulmonlar uchun o'ta xavfli shaxsiyat ekanligini bilishmasdi. Tanishmasdi. Bu mumkinligi emas kunlar. Shuning uchun devorga so'riga ustunga bog'lab qo'yishgandan keyin Nabiy alayhisolatu vasallam hujrai saodatdan chiqib masjidga ketarkanlar bog'liqlik ko'rgan bir kishini ko'rdilar. Shunda ey sahobalar, tutib kelganingiz bu qanday kishi ekanligini bilasizmi? Yo'q, bilmaymiz. Bu axir Sumoma ibn Usol ko'r. Banu Hanifaning raisi Sumoma ibn Usol bo'ladi. Agar bizdagi kishi sizdagi kishi bo'ladigan bo'lsa, nima qilardi? Desa, shartunna qilib qo'yib qolamiz. Chunki katta musulmonlarga aziyat bergan kishi. Lekin Nabiy alayhisolatu vasallam o'sha yerda ham bir mo'jiza ko'rsatdi. Aytdilarki, bu Sumoma ibn Asal Banu Hanifaning kattasi. Bunga go'zal qaraydi. Muomalasini chiroyli qildi. Ey Sumoma, maqsading ne? Sumoma dediki, agar o'ldirsang haqlisan. Yana o'sha gap. Agar o'ldirsang haqlisan. Agar qo'yib yuboradigan bo'lsang, so'raganingni beraman. Shundaymi, shunday. Nabiy alayhisolatu vasallam yana bir kun qo'ydilar. Yana kelib so'radilar. Ya Sumoma, ma'indak, maqsading nima? Biror narsa o'zgarish bormi? Desa, Sumoma aytdiki, yo'q dedi. Agar o'ldirsang, haq bilan o'ldirasan, qo'yib yuboradigan bo'lsang, so'raganingni beraman. Shunda Nabiy alayhisolatu vasallam aytdilarki, Sumomani yechib yuboring. Qo'yib yuboringlar. Haqiqatda sahobalar qo'llarini uchini ham tekkizmasdan Sumomani otiga mindirib chiqarib yuborishdi, qo'yib yuborishdi. Sumoma ibn Usol hayratda. Sekin rohilasini minib, sekin yurib Madinadan chiqib, Baqiya qabristoni oldiga yetib keldida otdan tushdi va go'zal tahoratini oldi. Va yana ortiga qaytib keldi. Masjid Nabaviy oldida to'xtadi. Hamma hayron. Nima uchun yana qaytdi? Shunda Nabi alayhisolatu vasallam ham chiqqanlarida ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu rasul. Ey Muhammad alayhisolatu vasallam. Allohga qasamki, bugungi kungacha seni betingdan ko'ra badbashar bet yo'q edi men uchun. Lekin Allohning fazli bilan islomim sababli seni yuzingdan ko'ra men uchun go'zal yuz qolmadi. Ey Muhammad alayhisolatu vasallam. Sen yashab turgan mana bu Madinang, mana bu shahringdan ko'ra menga
yomonroq, qabihroq bo'lgan shahar yo'q edi. Nomini eshitsam, quloqlarim nima jirkanar darajada edi. Lekin bugundan boshlab bu Madina mening uchun ona vatanimdek bo'ldi. Ey Muhammad alayhi salatu vasallam, sening diningdan ko'ra jahiliyat dini menga yaxshi edi. Shunday deb o'ylab yurardim. Lekin bugun bildimki, sening dining islom dini bu mening dinimdir. Dedi va islomga kirdi. Nabiy alayhi salatu vasallam juda ko'p xursand bo'ldilar. Sahobalar xursand bo'ldi. Nima uchun? Bir qabilaning kattasi islomga kirdi. Bir qabilaning kattasi islomga kirishi uni bitta o'zini islomga kirishi emas. Ortidan minglab-minglab uning atbo'lari, uning qavmini islomga kirishidir. Shundan keyin Nabiy alayhi salatu vasallamga aytdiki, "Ey Rasululloh, men ancha sahobalaringizni o'ldirib qonim to'kdim. Endi menga ruxsat bersiz mushriklardan ham, g'ayri dinlardan ham ana shunday shuncha kishini o'ldiray, men hijolatdaman" dedi. Shunda Nabiy alayhi salatu vasallam aytdilarki, "La tasriba alayka al-yawm." إن الإسلام يجب ما قبله أي ثمامة سنجي هيچ قنداي ملامت يوق زيرا إسلام أزدن ألدنجي برچة أمرلرني كسب يبارده برچة أمرلرني قناحني كسب يبارده دلر شنده ايتكي يا رسول الله من أيومدن يمامدن عمره قلش üçün çıqqandım endi nima qilaman عمرم قنداي بولادلر رسول الله ايتلركي عمرينى قزاسını قلاسن فقط endi عمرني او جاهليت قايدلرگه ko'ra emas, balki islom qoidalariga ko'ra sandilar va Nabiy alayhisalatu vasallam umra qilishlikni yo'llarini, islomiy fiqh ahkomlarini o'rgatdilar. Sumoma ibn Asal radhiyallohu anhu shunday qilib Makka tomon yo'l oldilar. Makkaga kirar ekanlar ovozlarini boricha labbayka allohumma labbayk, labbayka la sharika lak labbayk, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak deb اسلام دینه دین بود که مکه ده برنچ بار اسلامی تلبیه اسلامی لبی کنه سمامه ابن اصال ایتدلر برنچ بولب مکه ده تلبیه ایتکن کشه اسلامی تلبیه نه بار آوازلر بلن جهری ایتکن کشه سمامه ابن اصال بولب تاریخ که قدل درر لبی که عجیب مشرکلر بار کافرلر بار بونه ایشتکن قریش غلطه بوب گید تپه ساچی تکی بولده. کم ایتی اپده بو اسلامی تلبیه نه؟ چونکه اولارن اوزنه تلبیه سبارید. اوزنه لبهی که سبارید. شونده در رو قریش توپلنب سمامه ابن اصالنه اوشت ده تینچت قویشنه خاخلب درشکند. شونده بیتتسه یکیتلردن بره کماننه اقلب سمامه ابن اصالگه ترگنده. اونه سمامه ابن اصال اکلگینه بیتت کتت قریشلیک بلیب قالد. ای توخته توخته ده. هنمه. بو سمامه ابن اصال که هنمه قبطه. Bu Bani Hanifaning kattasi. Ha nima qildi? Bani Hanifa kimligini bilasanmi? Yo, bilmayman. Bani Hanifa bizga quruq yemish, don-dunni yetkazib turgan bir qavm. Biz ulardan don-dunimizni, bug'doyimizni, boshqasini ulardan sotib olamiz. Agar sen uni kattasini o'ldirib qo'yadigan bo'lsang, bizdan mana bu don-dun uziladi, u ochdi, ochlikda qolamiz. Shunda nima qilishini bilmay turib qoldi Quraysh. Aytishdiki, "Ey Sumoma, bu aytayotganing ne? Senga nima bo'ldi? Biz tanigan Sumoma emassan" deganda Sumoma ibn Asal aytdilarki, "Guvoh bo'ling, men Muhammad alayhisalatu vasallamni diniga kirdim. Va Allohga qasamki, sizlardan biror kishi shu dinga kirmasdan qop ketarkan, sizlarga yamomadan biror bitta don ham kelmaydi" dedi. Bu اقتصادی بگم تل بلن اتکنده نما این برگو دیده یعنی اقتصادی کمل سمامه ابن اصالنا بیت ساچ هم توکل مده او کشه مکنین قریشلرنین غیر دیلرنین کز آلده ده عمره عملرنه بیت بیت شاشلمه گزل ادا قلدلر تواف قلدلر سنگره احرامنن چقدلر زبیحنه جالغلرنه سویدلر و یمامگه sog' omon qaytdilar. Yamomaga borishlari bilan haligi gap. Darrov kattalarni to'plab o'zlarini islom diniga kirganlarni aytdilar. Sen sayyidimizsan, sen eng oqilimizsan, eng zakovatligimizsan. Sen islomga kirib, bu seni dining bo'ladigan bo'lsa, biz ham shu dindamiz deydi. Va qo'llardan kelgancha Makkaga ketadigan don-dunning hammasini to'stirar. Natijada Makkaga
biror bir dondun ortilgan biror bir karvon bormay qo'ydi. Quraysh tang ahvolda qoldi. Bozorni sekin-sekin narxlar ortdi, dondun oshib bordi, oxiri esa tugab qahatchilik boshlandi. Qahatchilik boshlandi. Dondun yo'q, yeyishga odamlar ochidan o'la yozay dedi. Shunda Quraysh kattalari qarang, ajib bir holatda Quraysh Nabi alayhissalotu vasallamga maktub yozdi. Ey Muhammad, seni bilgan biz bilgan Muhammad bo'ladigan bo'lsang, shunday Muhammadsanki, sen kishilarni ochnahor o'lib ketishiga qo'ymaysan. Sen bilan jang qildik, kattalarimiz o'lib ketdi. Ani endi esa ochlikdan bolalarimiz o'ladigan. Agar biz bilgan Muhammad bo'lsang, o'sha Yamomadagi musulmon sahobenga yoz, Sumoma bizga karvon jo'natsin. Nabiy alayhisalotu vasallam o'sha zahoti Sumoma ibn Asolga maktub yozdilar. Ey Sumoma, Makka ga boradigan karvonni to'sma, Makka ahlini tinch qo'y. Sumoma ibn Asol labbayk ya Rasululloh dedi, o'sha zahoti karvonni qo'yib yubordi. Nabiy alayhisalotu vasallamning ro'fatlari, Nabiy alayhisalotu vasallamning rahmatlari bor. Ana shunday qilib Sumoma ibn Asol radiyallohu anhu islomda barqaror bo'lib Banu Hanifaning juda ko'pini musulmon qilib yubordilar. Nabiy alayhisalotu vasallam aytganimizdek suhbatimiz boshida Nabiy alayhisalotu vasallam vafotlaridan keyin arab qabilalari juda ko'pi murtad bo'lib ketdi. Islom dinini tark qilishdi. Shunda Musaylamatul Kazzob ham kimdan chiqqandi? Ana shu Banu Hanifadan chiqqandi. Shunda Sumoma ibn Asol Musaylamatul Kazzobga eng birinchi qilich ko'targan, eng birinchi qarshi chiqqan kishi bildilar. Ey qavm dedilar. Qavmlarni to'plab, agar rasul bo'ladigan bo'lsa, bitta rasul bo'ladi. Bir yerda, bir joyga ikkita payg'ambar sig'maydi. Albatta rasulingiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamdir. U kishi aytgandilar, la nabiyya ba'di. Mendan keyin payg'ambarlik bo'lmas. Mendan keyin rasullik bo'lmas. Shunda juda ko'plari ortga qaytdi. Va jang qilish kerak bo'lsa, avval safda men jang qilaman dedilarda, Sumoma ibn Asol Abu Bakr radhiyallohu anhu jo'natgan lashkarga qo'shilib, o'zlarining qavmlariga qarshi jang qildilar. Chunki islom shuni taqazo qiladi, iymon shuning taqazo qiladi. Agar Banu Hanifa qilich ko'tarmassa, musulmonlarga qarshi chiqmassa, balki jang bo'lmasdi. Lekin musulmonlarga xavf xatar bo'lgandan keyin iloji yo'q jang qilishlik deb. Shuning uchun Sumoma ibn Asol radhiyallohu anhu Nabiy alayhisalotu vasallamni xalifalari Abu Bakr radhiyallohu anhu ning bayroqlari ostida o'zlarini qavmlariga qarshi jang olib bordilar va g'alaba qozonishdi. Bu o'tgan suhbatimizda ham aytdik. Esingizda bo'lsa. Kim uni qatl qilgandi? Qaysi sahobiy? O'tgan sahobalarimizdan kim jang qildi? Baro ibn Malik radhiyallohu anhu aytganimizdek, haliga qalqonni ustiga o'tirib olib, sahobalarga nima qilgandilar? Mana shu yerga tashavoringlar, eshikni ochaman degan. Ana shunday qahramonlari bo'lgan islomning. Alloh subhanahu va taolo Sumoma ibn Asol radhiyallohu anhu ni o'zi Jannatul Firdaus bilan siylasin. O'zi rozi bo'lsin va u kishini ham rozi qilsin. Bizlarga esa mana bu ulug'larimizdan go'zal ibratlar bersin. Ana shunday shijoat, ana shunday farosat, ana shunday zakovat bersin. Subhanakalloh bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant. Nastag'firuka va natubu ilayk bi rahmatika ya arhamar rahimin.